Assalomu alaykum hammaga. Kunlar xayrli bo'lsin, juma muborak bo'lsin. Ishlarimiz davom etadi. Traktorga 47 talik Belarus balon termo trubka bilan qo'yyapmiz. Qo'yish jarayoni ketyapti. Xo'sh. Oldiga qo'yadigan запчасть larimiz полный Polsha komplekt bo'lyapti. Stag original 01 uchtalik. Многоразовый filtrlari bilan Stagda original qo'yilyapti. Miyani ham. Nordic reduktor qo'yib qo'ydik уже, xudo xohlasa. Ishlarimiz hali davom etyapti. Yana Gentraga 90 talik qo'ydik. Рабочий komplekt o'zlari egasi aytganiga. 22 yil balon bilan 3 million 200 ga qo'yib beryapmiz. Miya original Alex bo'ldi. Qolganlari форсунка si oddiy, reduktorlari ham komplekti bo'ladi.